Распаковка. Check. Так, izillab ketgan коробка mi? Зато uzoq kutilgan oy. U, Bu именно yoqadi. Aytganimda, u, ana. Mana. Manda esa mana. Shunaqa yasalish yo'q ekan. A, bilmaysan buni. Qara, buni mana bundoq qilinadi. Bu yoqga mana harflar, qara, ko'rganingda ikki tomondan ko'rinib turadi. И зеркальный. То есть bu yerda mana S, C, bu yerdan C o'tdi. Зеркальный bo'lib turibdi. Mana bu yoqqa qo'yib qo'yasan. Mana ichidan ko'rib turish kerak. Tepadan kirgizib. Men farqi. Xullas, mana bilan bekitib qo'yasan-da. Buni ochiladi. Tushunding? Tushundim. Hop, bundoq ilib qo'yamiz. Keyin buni yopishtiramiz. Bittalab, bittalab qo'yib. Oling. Ichidan mana chiqarkan shart emas. Bu yerda bitta so'z top, ikkita so'z top, просто так so'z qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Buni tortib. Hop. Xullas. Лайк, подписки. Kommentariy yozib qo'yinglar.